Qayerdan keldingiz? Qaraqalpoq. Necha kun bo'ldi kelganingizga? Kelganimizga 4-chi kun bo'ldi. Rezultatlari qanaqa ekan? Muolajalar sizga yoqdimi? Zo'r. Rezultatlari yaxshi. Oyog'imni yupolmas edim. Qarmon bosib bo'lib, og'riqlar bosdi. Biz minnatdormiz klinikaga. Obstetrik personalga. Sizga hammasi ma'qul. Yana kelish niyatimizda bor. Rahmat xola. Xudo xolasa lecheniani oxirigacha olishlaringizni so'raymiz. Qarang, boshqatdan o'yday olamiz. Xola, yaxshimisiz? Bizni klinikaga nima maqsadda keldik? Bu klinikani Krijan bilan 3-darajali ko'rsatuvchiman. Bir kishi sog'ayib ketgan ekan, shundan eshitib keldim. Mana bugun 3-kun muolajalarni olyapman. Sharoitlar juda ham yaxshi. Doktorlari ham yaxshi. Qarang, bizda koreys klinika yo o'zbekmi? Yo'q, koreys. Hozir 3 kundan beri sizda rezultat sezyapsizmi o'zingizda? Ozgina sezdim, yengillik bor. Endi hali bugun 3-kuni. Endi o'ylayman, shunda yaxshi bo'lib, sog'ayib chiqib ketaman deb o'ylayman. Rahmat sizga kattakon. Mana ko'rdinglar, biz hozir bemorlarimiz bilan suhbat olib bordik. Jonli suhbatimizda o'zingizlar xulosa chiqarib, Korea Seoul Hospital klinikasiga bemalol tashrif buyurishinglar mumkin. Mana shunaqa og'riqlar bezovta qilayotgan bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilib, qabulimizga yozilishinglar mumkin.